Bring it back. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. E'tibor bermaysizlar, bir xil kiyimdaman, chunki kecha almashtirish esimdan chiqib ketibdi. Mana ko'rib turganingizdek, Durbekni maktabiga emas, Durbek futbol o'ynayotgan maktabga keldik. Kecha vlogda ko'rgan bo'lsangiz, Kamina Bobur o'ynagandi. Assalomu alaykum. Mana hozir maktabga keldik. Qaranglar, bu endi bu boshqa maktab. Bu Durbekda maktab emas. Durbeklar komandasiga qarshi komanda bor-ku, raqibini maktabi. Ha, to'g'ri. Mana. Mana hozir meni maktabimni ko'rgan bo'lsanglar, bo'lki, meni maktabim xuddi qimoxonaga o'xshaydi. Boshim ketdi. Hozir hamma komentar o'qiysanmi? Hamma seni so'raydi, bilasanmi? Mana do'stlar, oxiri Bobur bilan uchrashsak, Chicago'ga shu vlog qilish uchun keldim. For real. Let's go, ketdik. Hozir mobildan kiramiz. Soat 8 ham bo'ldi. Ertalab soat 8:30 bo'ldi do'stlar. Ko'ramiz, qani Durbek, Durbek qanday o'ynar ekan? 71-0 ga yutdik. To'g'ri, men skorni videoga olish esdan chiqib ketdi. Men 69 oldim, lekin 69 mi oldimi o'ylashim bo'yicha. Ha, esdan chiqib ketdi do'stlar. Kecha Boburdan 79 mida 71-0 ga yutdi Boburlar. Bizda 4-chi hafta, ha? 4 hafta o'ynaladi u futbol. 4 hafta emas, 9 hafta o'ynaladi. 9 haftami? Yo, 12 hafta. Ne, 3 oy mi? Pastda 3 oy o'ynalar. 4-chi o'yinda hammasi yutib kelyapti Boburlar. Durbeklar 100 qizdimi? 3 marta yutdi, bitta yutdi. 3 marta yutqizib, bitta yutdi. To'g'rimi? Ha, bu 5-chi o'yinim. Do'stlar, mana Durbek, mana shu. 41-chi nomer. Hozir do'stlar, bular tayyorlanyapti o'yinga. Raqiblari ana ko'rib turganingizdek. Mana raqibi. Mana Durbek. Ana Durbek to'p to'layapti. Durbek. Go. Durbekda edi to'p hozir. Do'stlar, aga ko'rgan bo'lsalaring. Mana odamlar. Ertalab soat 8:29 bo'lyapti. Do'stlar, to'g'risi bu o'yinda tushunmayapman deb kommentariyada yozsangiz mumkin. To'g'risi men ham tushunmayapman. Endi sal-sal tushunaman, 80-ni qara. 80 nomer. Mana Durbekdan. Qanday suv ichyapti? Go! Eng kichkinasi Durbekjon bo'lib turibdi-ku. Ikkita komanda ham yutmadi, ikkalasi ham teng durrang bo'ldi. Durrang deydimi? Durrang. Bo'ldi, mana o'yin tugadi. Qanday bo'ldi o'yin? Nechchi bo'ldi ana? Tengmi? 14-ga 6. Kim yutdi? Uzr do'stlar, 14-ga 6 bo'ldi. Qo'ling ko'rsatdi. I'll see you in school then. Ana do'stlar, endi biz qaytib ketamiz. Do'stlar. To'xtanglar. Yutqizsan, aytgancha yetib tashla. Sizni endi tashla. Yutmas endi maktabim. Yordam berganman, hurmati bor. Shuncha men faqat Hey Babo. Good, how are you? What are you doing out these parts? You drive? Shunday qilib u avtobus bilan ketdi, chunki maktab bilan kelgandi avtobus bilan. So, what language do you speak? Uzbek. Uzbek. Yeah. Close to Russia. Yeah, I know where Uzbekistan. Yeah, yeah. Uzbekistan, Kazakhstan. Uh-huh. Tajikistan. Yeah. Kyrgyzstan. Yep. We speak. The five stones. Yep. There's five stones. You know what stan means? Nah. Land. Really? Oh. So Uzbekistan is the land of the Uzbeks. Oh, I never knew that. Yeah. That's nice. Thank you for letting me know. Thank you. Have a good day. We'll see ya. Stan degani bilmayapman. Sen ham endi bildingmi? Stan degani do'stlar, land o'zbekchasi nima? Yer. Yer ekan. O'zbeklarda yer yo, tojiklar yer degan ma'no bildiradi. Hozir bildim. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qirg'izlar yer. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek,
Yana biz nima deydi? We united o'zbekchasimi? Qo'shildik. Yana qaytadan. Yana biz qaytdik bir-birimizga. Bir xil joyda o'tirib biz ko'rib turganimizdek har doim burger yardik. Mana ko'rib turganingizdek do'stlar chicken tovuq go'shti. Biz burger kinga chiqdik. Bu joylarda agar esa salaring, sizlar meni demak 3-4 oydan beri ko'rayotgan hisoblanasizlar, ha? Qam suvga qara. 6 oy. 6 oylar to'g'ri. 6 oylar olib ashida yurardik. Mayga suvlarga tushardik. Shunaqa kunlar o'tib ketdi. Yarmarka bo'layotgan ekan, ya'ni yarmarka o'zbekchasi yarmarka o'zi. Yarmarkani o'zi yarmarka. Ha, okey, ana shunga boryapmiz. Mana bu yerda. Shuni sayga ko'rsatamiz. Qara kim yozsin. Amerika magazinlarida pasti hammasida video olish mumkin. Nimaga bizada mumkin emas? Mana Apple Store'damiz, magazinda videoga olib televizorda o'ynab o'tiramiz, o'yin o'ynaymiz. Yangi beat chiqibdi mana. Eshitgan bo'lsalaring iPhone X the back degan chiqibdi. Kattasi, ya'ni iPhone 10 da yanagi hafta chiqarkan magazinlarga agar chiqsa, vlog olishga harakat qilaman. Bu yer yarmarka emas, rasmlar sotilayotgan joy bo'lyapti. Joy emas, rasmlar sotilyapti bu yerda, yostiq. Ketdik o'rtasiga kiramiz. I'm a B for real with you, coaches gonna put you in everything. There's no A game or B game. Oh, qara burilgan qayasa, ishan shu. Ya. Qara nima bo'lsa. Ishaman. There's no A or B. It's one play, one game. Agar isaringda bo'lsa, 1 yil oldimmi, 7 yil oldimmi, 7 oy yo 6 oy oldim, mana shu yerda katta bayram bo'lganda park shuni ham vlog qilgandim. Endi rasmlar sotilish marosimi va nimadir bo'lyapti. Mana kichik qaraman. Shunaqa. Assalomu alaykum. Hozir biz oyoq kim joygamiz. Ko'rganmisizlar? Hozir yaxshi-yaxshi oyoq kimlarni sizlarga ko'rsataman. Narxini aytib beraman. Mana $130, $90, $80, $80 ey kutganingiz. Bir mahal. $100. Whoa, hey, mannequin. That's fake. Come on, don't tackle this. Birazdan do'stlar, Bobur yurgan degan narsalar turtib sindirib yuradi. Shuncha ko'milan yurishga odam xijolatdan bo'ladi-da, to'g'risini aytsa. Chunki endi futbol o'ynayman deb oyoq kimini qarang, oyoq kimini qilib kelib keladi. Mashina yapti, haykal turtib nima qildi? Mana shunday qilib yuribmiz do'stlar. Molda hamma sizlar sog'ingani, sizlar ham sog'indilaringmi? Ya, sog'inganmiz, jin sog'inganmiz. Salom, qandaysizlar? Yaxshi bo'lsinlar. Men mana ular. Hali salomlashmayman. Uzr. Salomlar, salom berdingmi siz o'zi? O'yin o'ynab, nima qilib yaralanib, nima qilib yuribmiz, yutqazib. Bunday qada. Bunday. Biz o'yin o'ynab yutib yuribmiz mana. Ketdik. Qani oyoq qo'yaman. Ali tip ketdi. Ketdi. Ketdi, chiqamiz, ketdik. Yalla. Qani? I swear. Yo, give my goddamn flip flops, man. Ochiq. Qarqani. Mana endi vazifa qilyapman. Sho'xlik endi
sho'xlik endi boshlanadi. Chunki O'zbekistonda umuman sho'xlik qila olmadim degan. Menimcha sizlar yo'q edilaringda. Yeah, don't get those fucking these don't match with any color. Any clothes. Who the fuck cares? I'm gonna wear with these black skinny jeans. Nah. I don't like that. Nimagadir magazinga borasan O'zbekistonda mazza qila olmaysan. Video yo'q deydi. Bunaqa hazil huzul yo'q. Mana sen tek tek kelgan. Armiyaga bo'lganda. Mana bunaqa yuraman. Mana bunaqa yurdim. Mana qaranglar. Hech narsa mumkin emas, mana bunaqa. Taqsizni ko'rib qolsangiz, masalan, mana qo'lim yuradi. A birdachi. Qanday yaxshi. Mana shunaqalarim bo'ladi menda. How was it with that? You dumbass, you put your finger on that. $50 to put them, man. $500, kanaka $50. But for $299, what? I can get a special deal for you. Maybe. We'll give it to you for $199. That's a special price right now. We're doing a promotion for $199. Cut that. It's right here, right? Metal that they use and how they make it. It's scratch resistant. If you drop it on the floor, then it'll shatter. But, you know, you want to make sure you're not dropping it. Yeah, yeah. No, yeah. But otherwise, I mean, for $199. Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. To'g'risidan bu mening birinchi vlogim. Hayda, ha, Bobur degan bola keladi, mamayda kelyapti. Bobur, chop. Bobur, qadaysan? Yaxshi yursan-sizmisan, chop. Kelsan. Mana mayda Bobur degan bola keladi. Salom. Assalomu alaykum. Salom berdilar. Ay, lekin bu yaxshi, chunki sizlarga salom berdi do'stlar. Men bugun hozir o'rmonga boramiz. O'zbekchasini bilmaymiz hayvonlarni, o'sha hayvonlarni ko'rsatamiz deb birinchi vlogimda aytgandim do'stlar. Uchalamiz mana shu yerda boshlagandik. Salom do'stlar. Bugun men Durbek degan bola bilanman. Birinchi vlog qilishim. Uzr agar aksent bilan gapirsam. Hozir bizlar o'rmonga boramiz. Mana bu yerda Bobur degan bola ham kelyapti hozir. Ana bu yerda turadi ular. Hozir bizlar o'rmonga boramiz. Kiyiklar keyin yana nimalar bor edi? Bilmadim. Qanaqadir hayvonlar bor, o'zbekchasini bilmaymiz, uzr. Agar ko'rsak, sizlarga ham ko'rsatamiz. Mana Bobur degan bola o'zi yetib keldi. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star.